Bu safar eplolmadingiz. Ha, bu safar eplolmadingiz kuldirmoqlikni. Qaniydi? Qaniydi bu hammasi hazil bo'lsaydi. Qaniydi dunyoga kelgan har inson ketar chog'i sizdayin aziz bo'lsaydi. Qanday go'zal yakun, go'zal xotima. Qilgan amallaringiz tillarda doston. Qanday kuldirgan bo'lsa, shunday yig'latib ketayapti dunyodan yaxshi bir inson. Qalbni iymonlarga to'la boyitib, rozilik so'rab bizni ovutib. Yonib turgan sahnalarni bugun sovutib, dunyodan ketmoqda yaxshi bir inson. Rozilik so'ramoqqa ulgurgan akam. Ko'zimni yoshlarga to'ldirgan akam. Hammamizni doim kuldirgan akam. Bugun yig'latib ketyapti yana bir yaxshi bir inson. Tongda quyosh bo'lib, tunlar yulduz bo'lib boqasan osmonlardan endi sen.